Assalomu alaykum do'stlar. Bugun biz Minecraftda kuchayamiz. Ha, buni gapidan keyin men o'zimni tanishtirib olsam. Bunday tanishtiray, ha? Ha, hammaga salom do'stlar. Bugun biz Minecraftda kuchayamiz. Unday bo'lsa, videoni boshlaymiz. Miza. Daraxt chopamiz. Miza. Miza. Bu videoni kayfiyat ko'tarish uchun chiqarganman. Hozir cho'chqalar вообще boyib ketyapti shekilli. Nega bu olmos Bugun biz dahshat ham kuchayamiz. Na, qism-qism qilib, 0% dan 100% gacha kuchayamiz. Faqat bu Minecraftda Nether aslahalar yo'q. Shuning evaziga Netherligacha emas, olmosligacha kuchayamiz. Hop, daraxtlarni chopib olaman. 7 ta daraxt yetadi menga. Menga 10 ta daraxt yetadi. Verstang bormi? He, Qo'y. he. Qo'y! Qo'ydim. Qo'y! Qochdi. Qo'yganman. Bolta, lapatka, bir balolar, tapchka. He, versang ustiga kim chiqarib qo'ydim? Men malg'ish cho'chqani o'ldiray, hozir men ovqat chaman, ovqat yeyman. Ovqat, ovqat. O, bitta tushdi. Bitta. O, pishdi qo'y! Yo'q, yo'q, yo'q. Yo'q, bunday qo'ylar tabiatga kerak. Quri, sen yo'yaman. O'ldirma. Ayga pishti jin tushadi. Shunda Yo'q, ishlab. qo'y, sur berdim. Yo'q, sen buni o'ldirmaymiz. Qoch, qoch, qoch. O'zingiz o'zingizlar, kimdan ko'ra? A, jonga tegding, jim o'tir. Bunga o'ldirma. Bunaqa qo'ylar kam uchraydi. Shuning uchun men oq qo'ylarni o'ldiray. Oq qo'y qayerda? Mana, ketdi. Ketdik. Menga ovqat berib bo'lsa yana. E, g'isht, o'zi bittagina ovqatim bor. Mayli, men qornim och qolmaganim uchun senga beraman. Men qornim bitta och qoldi. Aji. Bitta shunga. Mana yerda qo'y, tovuq, xo'roz. O'sha bor ekanda xullas. Yo'q, ket, nega buni tark ketding? Chacha. Mol, mol. Qani mol? Baxtga, bucha. Nechta mol bor? Bitta. Menimcha ko'p. Mana yerga yur, qishloq chiqar, javob. Javob. Uchta. Uchta ovqat, yana bitta. Qishloq chiqadi deb aytdim men senga. Chiqadi. Chiqdimi? Oldimga kel mana. И? Ana qishloq ham topib oldik. Yerda kompot uyi bo'lsin-da. Ya'ni temirchi. Hop, mana qo'ylarni o'ldir. Mollarni. Qayerda suvlar? Ketdik. Va qornim dahshat ochib ketibdi. Yugurayotgan videoga chiqayotgan bo'lsa kerak. Ikkitagina. To'rtta och qolsin, tovuq yemak. Chopib yubordim. As o'lding sen ham, sen ham, sen ham. O, mana hozir menga yotoq masalasi hal bo'ladi. Kimlarni ko'ryapman men? O'zingni ko'ryapsan sen. Chopaman, chopaman, chopaman. E, tentak yotog'ing yasada yerga ana o'lmas o'lganingda shida tug'iladigan qilib qo'y. O'lib qolsang, ya'ni o'lib qolsang. Yotoq qani, yotoq? Vo, o, kompot uyi bor ekan. Lekin kirish antiqa ekan. Osmon o'g'yapti uy. O, kirdim lekin, kirdim. Sandig'imni tutamiz, сразу o'g'irlikka. O'l. Bitta olmos qilich, 3 ta non, 6 ta ko'chat. Olmos qilichni menga ber. Qanaqa olmos qilich? Temir qilich. Ber menga. Temir qilichni berasan. Temir qilich emas, taxta qilich. Divaning bor. E, mana bularni o'ldir, mana tepada 3 ta qo'y bor. Shularni o'ldirsang, bemalol divanga yetib ortadi. Aka, divanni qo'y. Yo'q, divanni qanday qo'yaman? O'ldir ularni. To'xta, qishloqdan topaman. E, bu qishloqda bo'lmaydi. Nega? Kim aytdi? Bo'lmaydi bu qishloqda yotoq. Divan. Ha, narsa bor. Jonga tegding. Mana yasadim. Ey, mana yerda 3 ta qo'y bor, ey, o'ldir. Voy, voy. Qani? 3 ta edi-da, sen boya ketib qolding. Qayerdasan? Orqandami? Baq! Qochay. Men bosdim. Ha, men sindirdim-ku, baribir bu yerda tug'ilmaysan. Nima ekan? Hop, короче, ovqatlarni uxlatamiz. Paq! Pata pata. Endi o'zimga uy solay. Men o'zimga alohida yurtcha qurib olaman, senga o'xshab qishloqlarda uyda yashab ketmayman. Epik gapiraman. Vodo, vodo. Bularni Vodo, chopib yordam, olaman. yordam, yordam, yordam. Тупой misan o'zing chiqish yerdan? O'ldirding hamma yoqni. Mana. Mama. Apa pandiga? Apa pandiga? Apa pandiga? Apa pandiga? Ya hammasini urug' tushyapti-ku, tufu. Uy. Qop-qora suv. Qani? Mana. Qanisan? Mana. Ha, boryapman. Qani qora suv? Mana. Qani? Qani? Ko'r. Meni qop-qora. Qani ko'rsatchi. Itar. Charchayapsanmi deyman. Menga shu qasr. Qasr. Bo'ldi, davom ettiramiz. Yo, video ana pauza bo'ldi oralarida. Qani. Ta, o'rganchoq odam bo'lganda hozir. Ne sen jinni ishlatib yotibsan? Ova buni kerak bo'ladi. Keyin montaj qilib yuboramiz keyin YouTube'ga. Olg'a. Mana men uyim. Qani. Uy topib oldim. Bu yerga nega versiya qo'yib ketding, tushuntir. Hop. Ma'qul. Ikkalamiz bitta uyda yashaymiz, короче. Bitta. Mana men deyapman, короче. Hop. Bersak Bersak bormidi? Bor edi. Bo'ldi. Короче, men tosh chopib chiqdim, kirib kon topib Men nima qilyapman? Aka o'lgim kelyapti. Короче, men ovqat g'ajiysan kechquruni bilan. Kirikam qarashga yo'qoldi. G'isht endi senga krika ham berishim kerak. Yoki qishlog'ini, u qishlog'ini chopamiz. Qishloqqa qandaysan? Topib chiqaman. Mana, ma, ma, ma. Aka fakelingni olma. Kama. Yo, temir top. Fakel bor. Mana shuni bitta podeshka qo'y. Hozir mana shu yerdan fakel olib senga beraman. Mana bo'ldi, fakel tayyor hozir. 4 ta yetarmi? Yetib ortadi. Qaysi eshikda eding? Paq, paq. Bilayman. Hozir temir chopib chiqaman men. Bir 6 talar temir bilan chiqaman. Sen? Menga o'sha temir berib yubor. Ha? Menga o'sha temir kerak. 3 ta. Bitta rozi beraman. Sen tushib kelavermadi oldindan. Ya krikam yo'q-ku, pachoq. Endi nima qilamiz? Mana, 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 mana. Aytdi kuchidi. Mana aytdi kuchi bu. Yo, Pa, mana ko'tarli. Qani, tasha. Hammasini tasha, men mana yerdan chiqib ketaman. Aka, menga ham krika yasa o'zi 6 ta ekan. 3 ta, 3 ta bo'ladi, давай tasha. Pachoq nimaga oladi? Ay! Pachoq. Ol. Bo'l, sur. Ovqating bormi? Qochibdir. Anaqa o'tib tur. Ovqat chalan cho'q. Qochibdir, qutqaraman seni. Mana. Pachoq. Krikam yo'q-ku. Ana fakeling bor-ku, yoritib olasan. Tentak qo'ymisan, men hali chiqib olganim yo'q-ku. Fakel. To'xta, fakel qo'yadi. Unda chiq tez tez. Bo'ldi. Sen yoningdan chiqaman, qo'rqma. Bi blokim tugadi. Lekin xavf yo'qotdimi? Ikkita o'rtoq. Bittasi menga bersang tuqilib jonim ketadi. Ko'chada kechqurun bo'lib, sening tualeting qayerda edi? Nimaga? Yeng. Ha, uyim oldida chiqib kabob pishgan. Mana umidi. Mana umidi. Mana. Tagilar bersak tursin, yo'qolib qolmaydi uyimiz. O'sha yerga o'tib olamiz. Va, krika bor ekan mana ichida. Menda yana tosh yo'q, просто ili uxlab olamiz. Lekin sen bu yoqdasan, qanday uxlayman? Hop. Aka, men oldimga ovqat olib turish ertalab. Qanaqa? Menda hech balo yo'q. Og'a, topib tush men oldimga hordim. Yo'q. Ha, o'lib Yo'q, men tushmayman. o'lgim chiqar shu qonda. Bilganing. Jonim, tushmayman. Shuning uchun chiq, kechqurun bo'lgan uxlash kerak. Voy, voy. Qarada, lekin Normal ko'rinyaptimi? Bo'ldi. Ko'z ko'zga tushgan o'xshasham. Mingta temir bilan chiqaman. Chiq. Ne buni ustiga jun qo'yib qo'ygan bo'lsang. Bitta fakim qoldi. Nima qilsam ekan? Jarib kelyapman. Qo'limdan ey shu qo'shig'im. Yozib kelyapman. Dargachadan, allaygachadan yurib kelyapman. Qo'limdan ey shu qo'shig'im. Ha, kirkam sizga qaytib chiqaman. Yozib, shuning uchun tez-tez chiq. Eshityapsanmi? Sen undamsan? Paqir yubordim. Tinta. Ha, yana uchtasi turibdi-ku. Uni senga kirgazayman. Seni kirga chiqaysizmi? Bitta. Bitta. Hozir yana temir chopdim-ku. Shuning uchun tez-tez chiq. Yo'q, temir chopdim men. Shuning uchun tez-tez chiq, to'xta, настройка ng to'g'irlash kerak-ku. Oltitami temir topdim. Me, tez-tez chiq. Tez-tez chiq. Xo'p, chiqsang birgalikda xayrlashib videoni tugatamiz. Tez-tez chiq. Uyingga kel, uyingga, davlatingga. Kelyapsanmi? Keyin video montaj qilamiz, Mirzo, bilasan, a? Chiqyapsanmi? Yotib qoldim o'sha yerda. Men maza qilib uxlayman. Qanday uxlayman? Eshikni yopaymi, yopmaymi? Voy. Voy dad. Ye, menda temir qilich paydo bo'lib qolibdi. Voy, olading-ku. Kompost uyida. Kompost emas, kam. Voy. Voy. Paxir yasayapman. Kavlayapman-ku, bu yerda hech kim yo'q. Qacha, sen kavlamay tur. Aka qarab aytib berdi. E, bo'ldi, sur, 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 sur. Sur. Men chiqayotgan yesin endi tashibdi. Qachon? Mana suv, chiqasan, to'xta. A, To'xta, ana yerga kavlab olay. Ey! Hayır. Shiring. E, g'isht qolib ketding-ku. I, qachon? Qayerdan chiqib ketding sen? Men shunaqaman. Sen toshing yesindan. Tez-tez Balo. chiq, videoni tugatish kerak. Chiqdingmi? Kel uyingga. Yo'q, chiqib. Yo, bo'ldi. Shu joyda video yakunlandi. Yoqqan bo'lsa like va подписка tugmasini bosib qo'yinglar. Hammaga xayr.